Assalomu alaykum, bugungi masterklassimiz qatnashchilari va bizni Najot ta'lim Instagram va YouTube sahifalari orqali kuzatib borayotgan obunachilarimiz. Bugun marketing yo'nalishida marketingda insight olish sirlari mavzusida masterklass bo'lib o'tadi. Masterklassimiz spikeri marketing sohasida 7 yildan ortiq tajribaga ega Bon Family Group, Arsicola va shu kabi bir qator yirik loyihalar bilan faoliyat olib borgan Xurshid Mahmudov bo'ladi. Söz nöbetini ustozimiz Xurshid Mahmudovga beramiz. Merhaba siz. Rahmat. Hammaga assalomu alaykum. Kelganingiz uchun rahmat. Bugun biz marketingda aynan insight haqida gaplashamiz. Boshlashimizdan oldin qisqacha o'zim haqida informatsiya beraman, o'zim haqicha aytib beraman. Ismim Xurshid Mahmudov. Hozirgi kunda Najot ta'lim o'quv markazida marketing yo'nalishi bo'yicha dars beraman. Undan tashqari Alpha Education da ham dars beraman. Bo'lsa, marhamat. Ishlagan joylarim boshdan boshlasak, Singapur Management Development Institute bitirganman 2016-yil va undan keyin birinchi ish joyim Murad Building bo'lgan. Murad Buildingda shu boshlang'ich etapda marketolog bo'lib ishlaganman. Aynan marketing nimaligini tushungan aynan praktika tarafdan tushungan joyim aynan Murad Building bo'lgan. Murad Buildingda 2 yil orasida ishlaganman. U yerda asosiy vazifam shunchaki soldat bo'lish, sababi Murad Building bu bir insonning brendi hisoblanadi, ya'ni bir inson Murad Nazarovning nomlariga ochilgan brend va o'sha sabablama bosh kompaniyalarga o'xshab asosiy marketolog Murad Nazarov hisoblanadi. O'zlari juda kreativni insonlar. O'zi olib qarasak, O'zbekiston bozorida tadbirkorlar eng asosiy marketolog hisoblanadi. Ya'ni ko'chada ko'rgan billboardlar, reklamalar, videoroliklar, o'sha har birini tasdiqlaydigan inson ko'pincha O'zbekiston bozorida bu aynan o'sha kompaniyaning boshlig'i. Ya'ni bu nima degani? Bu degani marketologlar har doim yuzma-yuz kompaniyaning egalari bilan gaplashadi, muloqot qilishadi. Xo'p, Murad Buildingda ketganim sababi xatolar qilish imkoniyati juda kam edi. Sababi juda kuchli kontrol bor va har bitta kommunikatsiya bu brendni brendga ta'sir o'tkazishi mumkin. Shu sabablama xatolar qilish imkoniyati juda kam bo'lgan menga o'zimga va o'zimni proyektlarim kamligi sifatli sababli u kompaniyadan ketishga qaror qilganman. O'zi olib qaraganda menimcha har bir insonni o'zini lichniy brendini, o'zini shaxsiy brendini rivojlantirmoqchi bo'lsa, unda albatta kontrol juda kuchli bo'ladi. Chunki u kommunikatsiyada aytadigan narsa aynan nafaqat brendingizga, kompaniyangizga, balki o'zingizni shaxsiy hayotingizga ham ta'sir o'tkazishi mumkin. Shunaqa qilib keyingi kompaniya Bon kompaniyasi, o'zi kompaniya nomi ABNB Group, просто ko'p odamlar ham bilmaydi. ABNB Groupga ko'p kafeyniyalar kiradi. O'zi bitta kafeyniya bu o'sha Bon kafeyniyasi Toshkent bo'yicha. Undan tashqari restoranlari bor, Bella Napoli, Afsona degan restoranlar ham ularga tegishli va 2018-yil, 2019-yil atrofida Bon kompaniyasi FMCG mahsulotini ishlab chiqarishni boshlagan. FMCG degan narsa bilan kim tanishmi? Aha. Nima edi bu? Yo'q, yozib qo'yamiz, nima dedingiz? Aha, ingliz tilida nima bo'ladi? Kundalik mahsulotlari fast moving consumer goods, ya'ni aylanishi tez. Bu qaysi mahsulot? Misol uchun ichayotgan napitkingiz, ichimligingiz, suv. Umuman qaraganda shu korzinkada, oddiy do'konlarda sotiladigan mahsulotlar. O'zi dunyo bo'yicha ikkita yo'nalish bo'yicha eng ko'p investitsiya qiladi marketingga, reklamaga. Bu farm industriya va FMCG. Sababi bu yerda juda ko'p sotuvlar aynan odamning psixologiyasiga bog'liq. Nima deb o'ylaysizlar? Agar butun dunyoda shunchaki bir zahotda odamlar magazinlarga kirib, aynan spisk bo'yicha savdo sotib olgan bo'lsa, bu ekonomikaga ta'sir qiladimi, yo'qmi?
Tasavvur qiling. Xo'p. Foiz bo'yicha qarasak, dunyo bo'yicha nechta foiz odamlar magazinga kirib, aynan spisk bo'yicha xarid qilishadi yoki o'zlari xohlamagan tarzda tanlab narsa sotib olishadi. Necha foiz deb o'ylaysizlar, masalan, uchun? Mana magazinga kirasizlar o'zingizlar. 1% 1% bu qaysi? Ro'yxat bo'yichami yoki ro'yxat bo'yicha? Ro'yxat bo'yicha 1% odam. 1% ham yetmasa kerak, juda kamda hozir. Yana variantlar bormi? Xo'p, dunyo bo'yicha 30-40% aynan ro'yxat bo'yicha mahsulot sotib olinadi. Qolganlar esa o'sha yo'lma-yo'l nimadir eslab qolamiz, sotib olamiz. E'tibor bergan bo'lsanglar, ko'p magazinlarda, masalan, nonda ichkari qismida joylashgan bo'ladi. O'zi eng ko'p sotiladigan narsa non. Eng ko'p sotiladigan narsa non, lekin nonga borganingizcha siz har xil mahsulotlarni ko'rib chiqasiz. Bu ichimlik bo'lishi mumkin, bu sut bo'lishi mumkin, tuxum va hokazo. Ya'ni odamlar nonga borguncha nimalarni yana sotib olishi mumkin? O'sha muhim narsalarni qo'yib qo'yishadi. Va magazinda уже kassa joyiga yosh bolalar uchun narsalar qo'yib qo'yishadi, shirinliklar va eng ko'p sotiladigan shirinliklar aynan bolani ko'zini atrofida bo'lgan shirinliklar bo'ladi. Xo'p, bu qisqacha marketing haqida, bir qisqacha FMCG haqida. FMCG ga nimaga marketing kerak? Va o'sha payti Bon kafeyniyasi FMCG mahsulotini ishlab chiqarishni boshlagan. Bu muzqaymoq stakanchikda, stakanchada sotiladi va shokolad. Undan so'ng Family Group kompaniyasiga marketing yo'nalishida faoliyat olib borganman. Boshida brand manager bo'lib ishlaganman va keyinchalik marketing bo'limini boshlig'i bo'lib ishlaganman. Savol bo'lsa, shunga berasiz. Chunki prima efirda ko'rayotgan eshitdi, shunday. Xo'p, rahmat. Xo'p, Family Groupdan keyin O'Kart kompaniyasi, bu oxirgi proyektlarimdan biri. O'Kart kompaniyasi ko'pchilik xabari bo'lsa kerak, bu aynan tillalik suv ishlab chiqaradigan kompaniya va undan tashqari Blank Blue mahsuloti ham Blue kompaniyaga tegishli. Mana shu O'Kart kompaniyasidagi videorolikni kimdir ko'rganmi? Tillalik suv bilan Murat Nazarov roligini. Bu yaqqol misol, qaysidir kompaniya bilan ishlayotganingizdan keyin ketmoqchi bo'lsangiz, ketayotgan jarayonda echkini yopmasdan ketish kerak. Chiroyli ketish kerak, sababi kelajakda baribir to'xtatish mumkin. Tim bo'lib Toshkent kichkina shahar, umuman O'zbekistonni gapiradigan bo'lsak. Hozirgi kunda RB Asia consulting kompaniyasi bor. Mana shu kompaniyada har xil kompaniya, kichik, yirik kompaniyalar va gos sektordagi kompaniyalarni marketing yo'nalishi bo'yicha konsultatsiya olib boraman. Bu qisqacha o'zim haqida. Agar qanaqadir savolingiz bo'lsa, bemalol to'xtatib so'ravinglar. Xo'p, bugungi mavzumiz insight. Insight o'zi nima? Insight qanaqa topsa bo'ladi? Insight o'zi tarixi nimadan iborat? Va insightni topayotganda nimalarga e'tibor berish kerak? Boshlashimizdan oldin bir narsani muhim bilishimiz kerak. Insight bilan insightni farqini bilishimiz kerak. Insight, o'zbekcha tilda yozaylik. Insight. Insight degan so'z bor ingliz tilida. Buni farqini bilishimiz kerak. Insight nima? Ikkinchisi, tegidagisi. Insight informatsiyachi. Bu maxfiy, konfidensial ma'lumot hisoblanadi. Qaysidir odamga yoki kompaniyaga tegishli. Bu shunchaki maxfiy ma'lumot, buni boshqalar bilan ulashish taqiqlanadi. O'zi ingliz tilini kim biladi? Qo'llaringizni ko'taringlar. Xo'p. Rahmat. Agar marketing yo'nalishida rivojlanmoqchi bo'lsangizlar, kamida shu 3 tilni bilishingiz kerak. O'zbek tili endi asosiy til, undan tashqari rus tili va ingliz tili. Sabab nimaga? O'zbekiston bozorida rus tili barcha o'zbek tillari aslanib yo'lga chiqqan. Ayniqsa marketing, ko'riladigan kurslardan o'tadigan darslar.
Maqsadli auditoriya asosiy o'zbek tilida gaplashadi. O'shaning uchun birinchi raqamda o'zbek tilini qo'yamiz biz. Marketolog o'zbek tilini bilish kerak. Chunki omma o'zbek tilida gaplashadi. Va boshqa tillar asosiy sabab nima uchun kerak? Bu informatsiya. Informatsiya o'zbek tilida juda kam. Hozir endi asta-sekin ko'payib boryapti, lekin marketing yo'nalishi bo'yicha yoki boshqa yo'nalish bo'yicha informatsiya izlasangiz, aynan o'zbek tilida informatsiya juda kam. Ingliz tilini bilsangiz, unda ko'proq informatsiya ega bo'lasiz. Hozirgi kunda ko'p kitoblar rus tiliga ham o'girilmagan kitoblar bor marketing yo'nalishi bo'yicha. Xo'p. Endi insight bo'yicha davom etamiz. Insightni o'zi kashf qilgan odam Wolfgang Köhler hisoblanadi. Bu psixolog, amerikanski psixolog 1917-yilda kichik eksperiment o'tkazgan shimpanzalar bilan. Shimpanzalarni qafasga qo'ygan va qafasni tashqarisiga banan yegulik qo'ygan, qanaqadir banan qo'ygan va shimpanzalarga har xil uskunalar bergan, cho'plar bergan va hokazo. Va shimpanzalarni qarab o'tirsa, bular birinchi qo'lini chiqarib u bananga yetmoqchi bo'lishgan va qo'li yetmagandan keyin yana o'sha urinishni qaytarishmaganda va o'sha muammo haqida o'ylashni boshlagan. Ya'ni qo'lini chiqarib o'sha bananni olmoqchi bo'lgan, qo'li yetmaganini sezib, keyin qaytib bu muammoni qanaqa qilib yechsam bo'ladi deb muammoni o'ylashni boshlashgan va o'shandan keyin tayoqlarni olgan, tayoqlarni bittasini ishlatib ko'rgan, yetmagan. Tayoqlar esa teshiklik bo'lgan va o'sha tayoqlarni birlashtirib, uzun tayoq qilib, keyin o'sha yegulikni olishgan. Va insight mana shu yerda kashf qilgan Wolfgang Köhler insight bu o'sha muammoni ustida o'ylash. Endi bu psixologik jihatdan. Lekin hozirgi kunda biz marketingda ham bu insightni ishlatamiz. Insight o'zi muammoning kutilmagan yechimi hisoblanadi. Esingizda bor, hammada shunaqa bo'lgan. Qaysidir ish bo'yicha ishlayapmiz, muammomiz bor, lekin yecha olmayapmiz. Bu muammodan, bu o'zi atmosferadan qochib boshqa joyga borsak, qandaydir o'zimiz bilmagan holda o'sha muammoga yechim chiqib qoladi. Bu kechasi bo'lishi mumkin, yoki qayerdadir o'ynayotgan bo'lishingiz mumkin. Qaysidir muammoni birdaniga qandaydir yechimi chiqib qoladi. Va bu o'sha qiyin vaziyatdan, sizda bor muammodan ijodiy chiqish hisoblanadi. Marketingda insight nima uchun kerak? Marketingda insight hozirgi kunda o'zi psixologlar va umuman uchonlar aytish bo'yicha kun davomida biz 3000 dan oshiq reklamaga ko'zimiz tushar ekan. Brendga yoki reklamaga, masalan, sizning kiyimingizda qandaydir brend bor, ko'zim tushyapti. Bu bir. Va hozir xonaga qarasak, har xil brendlar bor va o'sha brendlarni hisoblasak, kun davomida 3000 dan oshiq shu brend reklamalarga ko'zimiz tushar ekan va uni orasida bizni reklamamiz esda qolish kerak. Esda qolish uchun his-tuyg'ularni biz topishimiz kerak va insight o'sha yo'nalish bo'yicha yordam beradi. Insight o'zi nima? Bu tadqiqot natijasida kelib chiqqan, topilgan yangilik hisoblanadi yoki kompaniyaning maqsadli auditoriyani dardini hal qiladigan qanaqadir yechim. Aynan dardini. Ko'pincha insightlar, asosiy buyuk insightlar aynan tadqiqot orqali topiladi. Bu haqida alohida xos to'xtalib o'tamiz. Endi insightni ko'proq tushunish uchun misol bu yoshlikdan. Esingizda bor bo'lsa, agar ota-onamiz maktabdan, majlisdan, ota-onalar majlisi bo'ladi-ku, majlisidan qaytayotgan payti biz hamma joyni yig'ishtirib qo'yardik. Chunki qaytayapti uyda, agar yomon narsa eshitishi mumkin. Agar yomon narsa eshitgandan keyin u ham yo ayanchli holatda bo'lsa, uy ishini qilmagan bo'lsam, uyni tozalamagan bo'lsam, 100% kalta kiyman degan tushuncha bo'lgan. Bu shunchaki abzor, bu shunchaki biz bu narsani kuzatayapmiz. Lekin bu insight emas. Insight esa nima uchun degan savolga javob beradi. Nima uchun? Bu o'sha kaltak yemaslik uchun.
Ya'ni bu uyni tozalash uyim chiroyli bo'lishi uchun emas, toza muhitda yashashim uchun emas, aynan ota-onadan kaltak yemaslik uchun shu narsani qilganmiz. Keyingisiga endi o'zingizlar javob beringlar. Yoshlikda, hozirgi kunda ham qor yoqsa, og'zimizni ochib qorni yeb ko'ramiz. Ko'pchilikda bo'lgan. Nima uchun bu narsani qilamiz? Qiziqib ko'rish uchun. Xo'p, yana chuqurroq borsak-chi? Yolg'iz payti? O'zimda aytadigan bo'lsak, bu qor noyob narsa, osmondan tushayotgan narsa, ya'ni buni o'sha zahoti magazindan sotib ola olmayman. Bu osmondan kelayotgan qandaydir mo'jiza hisoblangan va o'shaning uchun bu narsani yeb ko'rish menga qandaydir zavq bergan. Ko'pchilikda shunga o'xshagan narsalar bo'lyapti. Ya'ni bu insightimiz nega? O'sha negaga javob topsak, aniq javob topsak, o'sha insight bo'ladi. Va bu haqida, insight haqida ko'pchilik gapirmaydi. Hamma bu ishni qiladi, lekin gapirmaydi. Buni muhokama qilish mumkin, lekin negaligiga, negiziga bormaydi. Iste'molchi insightlari nimaga yordam berishi mumkin uni topganimizdan keyin? Bu brendga e'tiborni jalb qilish uchun yordam berishi mumkin. Boyiga aytganimdek, reklamalar ko'p va aynan sizni reklamangizni ko'rish uchun insight yordam beradi. Brend ishonchini oshirish uchun va eng asosiylaridan biri bu sotuvni oshirish uchun. Qanday qilib bu insightlar oshiradi? Bu haqida hozir alohida gaplashamiz. O'zingizlar ham bu insightlar bilan duch kelgansizlar, reklamalarda ham shunchaki bu insightligini bilmagansizlar. Xo'p, insightning formulasi qanaqa? Men xohlayman nimadirni, ammo qanaqadir barier bor. Men nimadirni xohlayman, lekin qanaqadir muammom bor, o'sha muammoni yecha olmayman. Ya'ni birinchi qismida maqsadli auditoriya ongsiz ehtiyojini yozamiz. Ular nima xohlayapti? Sobining. Ikkinchisi qismida esa u narsani yetish uchun nima to'sqinlik qilyapti? Keyin esa tafsilotlarni aniqlashtiramiz. Ya'ni boyiga aytganimdek, nega, nima uchun degan savollarni beramiz. Hozir misol tariqasida sizlarga tushuntirib beraman. O'zi insightni topish uchun biz birinchi yo'nalish bo'yicha birinchi o'rinda maqsadli auditoriyamizni bilishimiz kerak. Maqsadli auditoriyamiz kim? Ular nima qiladi? Qayerda ishlaydi? Yoshi nechida? Demografik va hokazo psixologik va boshqa informatsiyani egallashimiz kerak. Tasavvur qilaylik, bizni mahsulotimiz Tayt. Tayt'ning maqsadli auditoriyasi bu onalar. Ya'ni Tayt'ning maqsadli auditoriyasini tushundik, kimligini bildik. Aytaylik, 10tadan 9ta sotib oladigan odamlar bu aynan onalar. Tam o'zi yashaydigan, hali turmushga chiqmagan emas, aynan bolasi bor onalar. Endi nima uchun buni sotib oladi onalar deb o'ylasak, bizning fikrimizcha, endi biz hali tadqiqot boshlamadik, bizning fikrimiz bo'yicha bolaga g'amxo'rlik va uni toza bo'lishini ko'rsatish uchun. Har doim bolamiz top-toza yurish uchun. Endi biz o'ylagan narsa. Biz hali tadqiqot olib bormadik, biz so'ramadik negaligini. Keyin so'rashni boshlashsa Tayt kompaniyasi natijada agar yosh bolani kiyimi kir bo'lsa, ko'chadagi odamlar bu yaxshi onani bolasi emas degan fikr bo'lar ekan. Ya'ni onalar nima uchun yaxshi parashok, yaxshi kukun sotib olishadi? Bolasi toza yurish uchun va qo'shni atroflarga, atrofdagi odamlar onasi yaxshi onaligini bildirish uchun. O'shaning uchun top-toza qilib yurishar ekan. Bu negani topdik. Endi kiyimi kir bola bu degani yomon ona. Ya'ni agar bu insightni qanaqa ishlatsak bo'ladi? Tightni sotib olgan ona bu yaxshi ona va mana shu kommunikatsiyani endi ishlatsa bo'ladi. Har xil reklamli kampaniyalarda, videoroliklarda shuni ishlatsa bo'ladi. Mana bu insightni topdik va insightni endi ko'rsatyapmiz. Ya'ni boyaga aytganimdek, biz shunchaki agar kuzatsak, sotib oldi odam, bolasi bor ekan, bolasini chiroyli
kiyimini yuvdirib, chiroyli kiyimga kiydirdi. Lekin biz negiziga yetmayapmiz. Biz negaligini yetmayapmiz. Tadqiqot orqali biz bilyapmizki, bu aynan yaxshi onalikni ko'rsatish uchun yaxshi parashoklarni olib, umuman olganda bolani kiyimini tozalab yuvish. Shunaqa. Hozir bir case'ni qaraymiz. Bu ham insightdan olingan. Bu Nike kompaniyasining insighti 2012-yilda yozgi olimpiadada sponsor, asosiy sponsor Adidas bo'lgan va Adidasning slogani buyuklik bilan bog'liq bo'lgan va u aynan buyuk insonlarni ko'rsatgan, ya'ni sportsmenlarni. O'sha olimpiadada chiqqan sportsmenlarni buyuk insonlar qilib ko'rsatgan. Nike esa buni boshqacha tarzda yo'nalishni olgan. Hozir videoni ko'ramiz. Greatness. It's just something we made up. Somehow we've come to believe that greatness is a gift reserved for a chosen few. For prodigies, for superstars, and the rest of us can only stand by watching. You can forget that. Greatness is not some rare DNA strand. It's not some precious thing. Greatness is no more unique to us than breathing. We're all capable of it. Nike'dan aytishi bo'yicha buyuklik hammada bor va bu sizga bog'liq. Buyuk insonlarni televizorlarda tomosha qilmaymiz, biz o'zimiz buyukmiz. Va shuni ko'rsatgan, shu hissiyotni ko'rsatgan. Bu reklama kampaniyasida har xil videolar bo'lgan, masalan, yosh bola basseyn tramplindan sakragan. Yosh bolaligimizda shu balandan sakrashni yaxshi ko'rardik va bu sakraganimizda bizga qanaqadir o'zimizni boshqacha his qilganmiz. Bu narsani uddaladim deb. Ya'ni o'zimiz uchun biz buyuk bo'lganmiz va mana shu hissiyotni Nike olib chiqqan. Ya'ni buyuk biz buyuklikni bermaymiz, o'zingiz buyuksiz. Va undan tashqari ular ishlatilgan slogani Bill Bowerman degan odam bo'lgan, bu Amerikani yengil atletika bo'yicha treneri bo'lgan. Ularning aytishi bo'yicha siz atlet bo'lmoqchi bo'lsangiz, shunchaki tanangiz bo'lish kerak bo'ldi. Va mana shu so'zni ular slogan qilib ishlatishgan. Nike kompaniyasi. Endi insightni qayerdan izlash kerak? O'zi bu kompaniyalar va shu umuman marketologlar insightni qayerdan izlaydi? Birinchi yo'li bu sifatli tadqiqot o'tkazish yoki kuzatib borish. Kuzatib borib, boyaga aytgandek, har xil natijaga yetishimiz mumkin, lekin kuchli insightni ko'pincha aynan tadqiqot, sifatli tadqiqot orqali o'tkazamiz. Sifatli tadqiqotda bizga ha yoki yo'q javob emas, aynan nima uchun degan savollarga javob olishimiz kerak. Masalan, najot ta'limiga bugun keldingizmi? Nega keldingiz? Nima qilmoqchisiz? Bu natijasida nimaga erishmoqchisiz? Bu bilim nima uchun kerak sizga? Nima uchun bu sizga muhim? Mana shunaqa savollar bersak, o'shanda insightni topib olamiz. Misol qilib keltirganda, biz Okart mahsulotini chiqarganimizda tadqiqot olib borganmiz va bu o'zi suv qimmat suv hisoblanadi. 215 ming so'm turadi, 0,7 butilkasi. Ichida rostaki ham tilla bor. Va maqsadli auditoriyani o'rganayotganimizda ularga savol berganimizda siz buni sotib olasizmi deganda ko'pchilik yo'q, sota olmayman degan. Bu top menejerlar, bu tadbirkorlar, oyligi yuqori bo'lgan insonlar. Va ular yo'q, men bu narsaga pulimni sarflamayman deb aytishgan. Bularni qo'lida ishlaydigan insonlar esa sotib olamiz deyishgan. Nega sotib olasiz desa, o'sha
Men yaxshi ko'rgan insonga yoki men hurmat qiladigan insonga sovg'a tariqasida sotib olish uchun. Shu sabablami O'Card kompaniyasini asosiy kommunikatsiyasi bu muvaffaqiyatga erishgan insonlarning kommunikatsiyasi bo'ladi. O'sha Murat Nazarov roligini olsak agar shu kommunikatsiya bo'ladi, a sotadigan kanallar orqali, masalan, SMMda universalni podarok degan, ya'ni bu yoqda aynan savdo tariqasida siz o'sha kimgadir sovg'a berish uchun yaxshi mahsulotni reklama qilinadi. Ikkita yo'nalish bo'yicha. Tadqiqot orqali shu narsaga erishganmiz. Bond kompaniyasida bizda mana bu shokolad boshida chiqqanda qiynalganmiz sotuvida. Odamlar olib ko'rishmagan va tadqiqot aynan sifatli tadqiqot emas. Bu yerda shunchaki odamlarni ko'rib borganimizda u nima qilishgan? Shokolad bilan yana nimadir sotib olishgan. Bu yana ko'pincha sovg'a tariqasida. Ya'ni shokoladni kamdan-kam o'zimiz yeymiz, shokoladni asosan sotib olib kimgadir sovg'a qilamiz. Sovg'a qilayotganda, shokoladni olayotganda qo'shimcha yana nimadir olishar ekan auditoriyamiz. Shu sabablami biz shu bitta aniq qildik, boks qildik. Ya'ni mana shu boksning ichiga har xil mahsulotlarni soldik va gulam solib qo'ydik, chunki ko'pincha shokoladli ayol kishilarga sovg'a qilinishadi. Va o'shanda sotuvimiz ochdi va birinchi sotuvlar ham oshib ketdi bunda. Biz eksperiment sifatida boshida 40 ta savat olgan edik. 40 ta savat 3-4 kunda hammasi sotilib ketgan. Ichidagi mahsulot bilan birga. Keyingisi family groupni okay ichimligi bor. Ichimligi sotuv unaqa yaxshi emas edi va maqsadli auditoriyani kuzatib borganimizda bu asosan yoshlar, maktab o'quvchilari yoki litsey o'quvchilari. Ular nima uchun okeyni sotib oladi? Okey bu nomi, to'liq nomi Bigger than Zero degan mahsulot. Bu pseudoenergetik, ya'ni ichida adrenalinga o'xshaydigan 18 plus va hokazo boshqa energetiklarga o'xshab, ichida taurin yo'q. Ya'ni yosh bola ichishi mumkin. Va ular puli yetmasligi uchun kam sotib olishar ekan yoki bitta sotib oladi, ikkitaga bo'lib, sababi nimaga? İçimlik sotib olishdan tashqari ularga pul kerak nimadir yeyishga ham. Bu o'sha anov bo'lishi mumkin. Har xil kireshkilar bo'lishi mumkin, suxariklar bo'lishi mumkin. Va shu sababdan birga sotishga qaror qilganmiz. Va zaxirada qolib ketgan mahsulot nechta bu kireshkidan sotib olgan bo'lsak, hamma sotilib ketgan. Ikkinchi vaziyat bondim marojnisi bo'yicha birinchi Bu yerda eshitilmadim. Yaxshi. Biz probniy pokupka deymiz, ya'ni birinchi sotib olish. O'sha birinchi sotib olishni ko'paytirish uchun odamlarga bonus berishni o'ylayotgandik va nima berishni o'ylayotganimizda obzor qilsak, maqsadli auditoriyamiz endi tushunarli hammaga muzqaymoqni sotib olgandan keyin uyga kelib marazinlikka qo'yamiz muzlatkichga. Va muzlatkich bilan ko'p kommunikatsiya qiladi odam kun davomida asosan ota-onalar va muzlatkichga biz bonus sifatida motivatsionniy magnitkalar taklif qildik. Ya'ni mahsulot sotib olganingizdan keyin bizga chekni ko'rsatsangiz, motivatsiyalik magnitkalar, aynan magnitkalar xolodilnik ustiga, masalan, kunni o'zgartir, dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, o'zingizdan boshlang. Shunaqa kichik so'zlik, kichik shunaqa pasillik, informatsiyalik anaqalan magnitkalarni biz o'sha marojniga berganmiz. Birinchi har bitta qaysi makroda qo'yilgan bo'lsa, savdolar yaxshi bo'lgan. Aynan shu taraflama. Hozir aynan esimda yo'q, necha foiz oshganini. Lekin savdo yaxshi bo'lgan. Bu asosan trade marketingga qo'shiladi. O'zi trade marketing haqida informatsiyalar bormi? Xabaringiz bormi? Xo'p. Trade marketing bu sotuv marketingi hisoblanadi. Ya'ni sotuvda bizda zanjir bor. Zanjirni chizamiz. Zanjirda bu ishlab chiqaruvchi bor. Ishlab chiqaruvchi ana chizaylik.
ishlab chiqaruvchi bor. Keyin optim sotadigan odamlar bor yoki distributorlar bor. Aytaylik, optim deylik. Bozorlarda, ko'chada optim do'konlar bor. Bu optim do'konlardan oddiy magazinlar sotib olishadi. Magazin deb qo'yilik. Va bu yerda esa oxirgi xaridor. Trade marketing ana mana shu zanjirdagi instrumentlarga impuls beradi. Buni pul bilan push strategiyasi bor. Push deganda mahsulotni itaramiz, pul deganda mahsulotni tortish. Bu nima degani? Biz har xil aksiyalar bilan mahsulotni magazingacha yetkazishimiz kerak. Masalan, suv, Gidrolife. Gidrolife'ni sotuvini oshirish uchun, magazinlarga yetib borish uchun biz aksiya qilishimiz mumkin 10 qo'shuv 1. Ya'ni 10 blok Gidrolife sotib olsangiz, 1 bloki bepul. Bu aynan bu yoqqa push strategiyasi. A pul strategiyasi esa bu bularga hech qanaqa investitsiya qilmaymiz. Odamlar kelib, mahsulotimizni o'zlari tanlash kerak. Bu o'sha boyagi suxarikli bo'lishi mumkin yoki boyagi magnetik bo'lishi mumkin. Ya'ni bularga hech qanaqa yordam bermayapmiz. Aynan maqsadli auditoriyamizga investitsiya qilyapmiz. Ular mahsulotimizni sotib olish uchun. Bu yerda aynan pul strategiyasi ishlatilgan. Insightni izlaydigan joylarimiz yana muhokama qiladigan forumlar. Qiziqarliki, odamlar hozirgi kunda yuzma-yuz intervyu olganda ko'pincha emas, ko'pchilik rost gapni gapirmaydi, lekin internetda esa rost gap gapiriladi. Internetda qaysidir mahsulotni yoki servisni muhokama qilayotganda rost gap gapiriladi, chunki sizni u yoqda hech kim ko'rmasligi mumkin, fake accountingiz bo'lishi mumkin. Va o'shaning uchun ko'p haqiqatlar aynan internet forumlarda bo'ladi. O'sha yerda ko'rishimiz mumkin asosiy insightlarni. Keyingisi stand up, QVZ yoki Vine'lar. Esingizda bor bo'lsa, har bir stand up'erda yoki QVZ'dagi chiqqan odamlarni hazillarini eslanglar. Har bir hazili insightga bog'liq bo'lgan. Har bir hazil insight bilan bog'liq. O'shaning uchun kulguli. Sabab nimaga? Chunki o'sha hazilni eshitganimizda bizda his-tuyg'u bo'ladi. Menda ham xuddi shunaqa-ku deb o'ylaymiz hammamiz. Ikkinchisi mem, to'rtinchisi memlar. Bizani maqsadli auditoriyamizni bilamiz, bizni mahsulotimizni bilamiz. Insight topish uchun shunchaki memlarni izlashimiz kerak internetda. O'sha yo'nalish bo'yicha. Aytaylik, onlayn o'qish bo'lsa, onlayn o'qish mem deb yozsak, memlar chiqib keladi. Agar mahsulotimiz aynan onlayn o'qish bo'lsa. Hozirgi eng ko'p tarqalgan mem bo'yicha tasavvur qilaylik, biz avtomaktabmiz, avtomaktab marketologlarimiz va biz shu memlarga qarab reklama qo'ymoqchimiz va insightga bog'liq. Bu qanaqa bo'lishi mumkin? Biz Bekzod akaday haydashni o'rgatmaymiz. Bu hamma muhokama qiladigan hozir mem va bu memni ishlatsak, odamlar shu narsani sezadi va bu narsaga qiziqish ko'proq bo'ladi va boshqa raqobatchilarni orasidan siz ajralib turasiz, chunki shu narsani ishlatganingiz uchun. Biz shu memni ishlatgan holda Jumanazar akani Family Group kompaniyasini Capital Show'ga taklif qilganmiz. Family Group'ni Oltin Kalit Capital Show'si, bu aynan mahsulot sotib olganingizdan keyin tagida qisqa raqam bo'ladi, qopqoqni ostida. O'sha raqamni jo'natganingizda SMS orqali random shaklda biz o'sha ishtirokchilarni chaqirardik va bizni ko'rsatuvimizni reytingi tusha boshladi. Qiziqarli bo'lmagani uchunmi va qiziqarlilikni oshirish uchun biz aynan o'sha payti mashhur bo'lgan mem insonni taklif qilganmiz. O'sha payti endi hozirgi kunda reyting bo'yicha hammasi hisoblanadi. O'sha payti reyting
kuchayib ketgan, oshib ketgan. O'zi televideniye bo'yicha alohida gaplashsak bo'ladi. Televideniye hozirgi kunda xabaringlar bormi yo'qmi bu qisman raqamli marketing hisoblanadi. Ya'ni televizor orqali biz target qo'ysak bo'ladi. Qanaqa qilib target qo'yamiz? Qanaqa, masalan? Masalan, mashincha minut qo'yib beramiz, mashincha million deb bo'ladi deb chiqarish. Aynan auditoriyamizga target qila olamiz demoqchiman. Masalan, Instagramda umuman sotsial tarmoqda biz target qo'ysak bo'ladi. O'sha ayol kishigami, bizani maqsadli auditoriyamizga ko'rsataylik, ular yashash joylariga qarab ko'rsatamiz, to'g'rimi? Reklama. Target qo'yamiz. Hozirgi kunda televideniyada ham shunaqa target imkoniyati bor. 2018 yilda oxirida Kantar CNS degan kompaniya O'zbekistonga kelgan va ular PeopleMeter degan uskunalarni aniq raqamini hech kim bilmaydi, 300 dan 500 gacha oilaga PeopleMeter uskunasini qo'ygan uylariga. Bu oilalarni biz bilmaymiz, sababi bu inside informatsiya hisoblanadi, insiders informatsiya. Bu oilalarga pul to'lanadi. Tasavvur qilamiz. Men otaman, yoshim 50 ta. Meni o'g'lim bor, yoshi 15 ta. PeopleMeter uskuna televizor bo'lsa, yonida joylashgan va bunga ulangan. PeopleMeter uskuna nima qilib beradi? Men aytaylik futbol ko'rmoqchiman. Soat 7 ishdan keyin kelib, o'zimni pultim bor. Aynan faqat men ishlatadigan pult bor. O'sha pultni bosaman va pult informatsiya oladiki, hozir 45-55 yoshlik erkak kishi sport telekanalida futbolni tomosha qilyapti, degan informatsiyani yig'adi. Keyin o'g'lim kiryapti, o'sha 15 yosh. Agar u ham men bilan birga futbol ko'rmoqchi bo'lsa, unda xuddi shunaqa informatsiya hozir podrostik 15-18 yoshli erkak kishi bular ikkalasi o'sha sport kanalini tomosha qilishyapti. Shu informatsiyani 300 ta chira 500 ta oilalardan to'plab, bu informatsiyani keyin sotishadi. Ya'ni bugungi kunda reklama TV'da aynan maqsadli auditoriyasiga qarab beriladi. Ular soat nechida televizor ko'radi? Ular qayerda? Qaysi kanallarni ko'rishadi? Mana shu informatsiyalarni biz ola olamiz, agar reklama qo'ymoqchi bo'lsak. Shunaqa. Kuchli insight qanday bo'lishi kerak? Birinchisi bu haqiqat bo'lishi kerak. Bu yolg'on narsa bo'lishi kerak emas. Va aynan mana shu narsani qayta-qayta aytish kerak. Birinchi o'rinda maqsadli auditoriyani bilganimizda, aniqlaganimizdan keyin bilamiz. Aynan qanaqa insight topishimizni. Ya'ni birinchi qadam bu maqsadli auditoriyani topish. Ikkinchisi empatiya bo'lish. Boyaga aytganimdek, o'sha insightni ko'rib, o'zini eslash va o'zidagi o'sha holatni eslash inson. Keyingisi ziddiyatli bo'lish kerak. Ya'ni to'siqni topishimiz kerak. Bu boyaga misoldagi taytni ko'rsatgan misoldek to'siqni topish kerak va o'sha to'siqni ochib berishimiz kerak insightda. Insightni nima bilan adashtirish kerak emas? Insight bu kompaniya maqsadi emas. Insight bu qanaqadir xabar emas. Insight iste'molchilardan nima xohlaymizdan? Pul xohlaymizmi, daromadimizni oshirish xohlaymizmi? Aynan mana bu mahsulotni sotib olishni xohlaymizmi? Yo'q, bu emas. Insight mahsulotni kuchli taraflari ham emas. Eng kuchli insightlar boyagi ko'rganimizdek, Nike'ni misol qilib keltirsak, eng kuchli insightimiz aynan samimiylikka bog'liq. Ya'ni kompaniyalar o'sha insight orqali savdoni oshiraman, shu niyatda qilyapman degan emas, o'sha kuchli tarafini ko'rsatadigan insight emas, aynan odamni ichki samimiy tuyg'ularini jalb qilsa, o'shanda kuchli insight bo'ladi. Misol tariqasida, hozir bitta misol qo'yamiz. Bu
S7 Airlines degan kompaniyaning reklamasi. Yani bu S7 Airlines hava yolları kampanyasının reklaması. Yani mana şu bolaligimizda orzu qilgan joylar hali ham bor va ularga yetib borish uchun biz yordam beramiz deb aytgan. Shunaqa kuchli insight. Buni aytganimdek, tadqiqot orqali olib borish topishgan bu insightlarni. Endi asosiy savol, nega bizda insightlar kam? Nega O'zbekiston bozorida reklamalarda insightlar juda kam, insightli reklamalar, reklama kampaniyalari juda kam. Asosiy sabab bu pul va vaqt. Ya'ni bu pul vaqt pul ketadi. Sabab nimaga? Chunki har bitta o'sha maqsadli auditoriyangizni topishingiz kerak va ularga mablag' berishingiz kerak, ularni intervyuga chaqirish uchun, chunki ularning vaqti. Va bu vaqtdan keyin aytaylik 30 ta odam bilan gaplashdingiz. 30 ta odam gaplashgandan keyin bu informatsiyani endi kachisini informatsiyani kalichisiga, ya'ni sifatli informatsiyani raqamga o'tkazishimiz kerak. Nechta odam bunaqa deb javob berdi? Nechta odam boshqacha deb javob berdi? Mana shu informatsiyani to'plashimiz kerak. Bu juda ko'p vaqt ham ketadi. A bizda esa hamma narsani kecha qilishimiz kerak edi degan tushuncha bor. Yoki odatiy sabab bu copy paste, ya'ni boshqalar shunaqa qilishyapti. Buni qilgan ham yaxshiroq. Agar boshqacha kommunikatsiya qilsam risk bo'lishi mumkin. Nega boshqalar qilyapti-ku, u narsa ishlayapti, biz ham shu narsani qilaylik. Risk qilib nima qilamiz degan tushuncha bor. Bu narsadan qochish kerak. O'shaning uchun agar insightlik kommunikatsiya, reklamni kampaniya qilmoqchi bo'lsak, unda reklamani boshlashdan oldin kamida 2-3 yoki yarim yillik perirov olishimiz kerak, chunki buni o'rganish bor, o'rganishdan keyin buni realizatsiyasi bor. Ya'ni syomka, video syomka qilamizmi yoki banner qilamizmi, buni hammasi vaqt talab qiladi. O'shaning uchun boyagi
ko'rsatgan reklamli kampaniyalar bular ancha vaqt davomida shakllangan. Ya'ni bu insightlarni chiqarish uchun ancha vaqt ketgan. Savollar bormi? Hozir aytdingizku, insight yig'ish uchun prilif olish kerak. Keyin o'sha celoy auditoriyani aniq bo'llarini yoki o'sha hissiyot beradigan nuqtalarni aniqlab turib, bitta yaxshi video kampaniya bilan chiqsa bo'ladi. Kampaniyani byudjeti unaqa katta bo'lmasa, bo'limda ishlaydigan xodimlarim kam bo'lsa-da, celoy auditoriya bilan ishlash uchun prilif olishda qanaqa yo'l tutsa bo'ladi? Aynan o'rganishda, tadqiqot o'tkazish uchun. O'sha agar mablag' bo'lmasa, sifatli aynan sifatli tadqiqotni yaqinlaringizning orasida o'tkazsangiz bo'ladi. Chunki bular bepul. Undan tashqari kuzatsangiz bo'ladi. Shunchaki, deylik, magazindagi mahsulotimiz bo'lsa, biz ishlab chiqaradigan narsa, uni prosta bir kun magazinda o'tirib kuzatish kerak bo'ladi. Nima qilyapti? Odamlar kelib, nimaga sotib olyapti bizning mahsulotimiz? Bizning mahsulot bilan birga nimani sotib olyapti? Kuzatish va qolganlari o'sha memlar. Oddiylari, qimmatmaslari, vaqt ham naqa talab qilmaydi, memlar. Stand-uplar, mana shularni o'zi marketologlar shu narsalarni qarab yurish kerak. Stand-up bo'ladimi, QVZlar bo'ladimi, shularni ko'rib yurish kerak, chunki u yoqda yangi insightlar chiqib keladi. O'zi har bir men o'ylashim bo'yicha har bir stand-upperlar ular hazilni kashf etishdan oldin birinchi insight topadi va insightni orasida keyin hazil kashf qiladi. Shunaqa. Endi oxirgi misol hozir insight bilan insightni adashtirmaslik uchun. Aytilik, biz Waikiki do'konini marketologlarimiz Waikiki'ni hamma biladi. Bu Waikiki deylik. Так. Shunchaki qilaylik. Waikiki'ga kirish mana bu yerda. Va bu yerda mujskoy atdel, erkak kishilarning kiyimlari, bu yerda ayol kishilarning kiyimlari. Va nimaga amin bo'ldik? Erkak kishilarning savdosi, mahsulotlarining, kiyimlarining savdosi tushib borishyapti. Shu sabab bilanmi mana bu yerga aksiya qo'ydik, mana kirurishga aksiya qildik, aytaylik 50% chegirma. Erkak kishining kiyimlari uchun, oyoq kiyim va hokazo. Lekin bu aksiya ishlamayotganiga amin bo'ldik. Keyin boyagi siz aytganingiz nazorat qilishni boshladik. Nazorat qilib borsak, ko'p erkak kishilar oilasi bilan birga keladi, ya'ni ayollari bilan birga kelishadi va birinchi navbatda ular to'g'ridan-to'g'ri bu yoqqa o'tib ketishar ekan. Yozuv esa mana bu yerda. To'g'ridan-to'g'ri bu yoqqa o'tib ketishar ekan. Ayollari bilan birga ularning mahsulotlari, ularning kiyimlarini olgandan so'ng keyin bu yoqqa o'tishar ekan. Ya'ni yechim nima bo'lishi mumkin? Bu aksiyadagi narsani slogani bu yoqqa o'rtaga qo'yish. Chunki asosan birinchi ayollarni narsalarini sotib olib, keyin erkaklarga o'tkazyapti. Endi insightni qanaqa topsak bo'ladi? Bu hozir prosta ko'rdik, obzor qildik, kuzatdik, nima qilishadi? Insight topish uchun nima qilamiz endi? Hozir boshlab ayol egasi bo'lganidan keyin ulachaqqa qo'yish. Temani eslaylik, insight uchun nima qilishimiz kerak edi? Nima uchun? Ya'ni so'rashimiz kerak, muloqot qilishimiz kerak. Bu erkaklar bilan muloqot qilsak, nima uchun aynan siz birinchi bu yoqqa kirasiz? Bular nima javob berishi mumkin? Chunki ayol kishini kiyimini olganimizda juda ko'p vaqt sarflaymiz va o'sha vaqt sarflagandan keyin o'zimizda kiyimlarni tez olamiz. Aytaylik, yaqin 20 daqiqa
20 daqiqa, bu yerda 50 daqiqa. Va birgalashib olib, keyin bu yerga kelib, tez sotib olib, keyin chiqib ketish. Ya'ni birinchi buni olsam, keyin 50 daqiqa kutib o'tirishim kerak, qiziqarli bo'lmaydi menga, chunki undan keyin qiladigan vazifa yo'q bu magazinda. Bu insightdan kelib chiqqan yechim nima bo'lishi mumkin? Baykiki tarafdan mana bu yerda erkaklar ayollarni kutish uchun qanaqadir zona, dam olish zonasi. Yoki qanaqadir film kino ko'rishganmiz, qanaqadir futbol ko'rishgan yoki PlayStation o'ynashgan, ya'ni qanaqadir zona va bu kommunikatsiyasini butun Toshkent bo'yicha informatsiya berishsa, bizning do'konlarimizda ayol kishingizni kutib o'tirish qanaqa komfort tarzda kutib o'tirasiz. Va bu reklama kampaniyani keyin ishlatsa bo'ladi. O'shanda bu insight bo'ladi, chunki biz o'sha ichiga kirdik, nimaligini, qanaqaligini, nima uchunligini so'rab surishtirdik va keyin yechim berdik. O'sha bariyerga yechim berdik. Shunaqa. Qanaqa savolingiz bor? Assalomu alaykum. O'quv markazi bo'yicha insight nima qilib olsak bo'ladi? Masalan, o'quv markazi ochsakmi? Insight bo'lsa, ana o'quv markaziga tegishli. Boyagi aytganimdek, aynan maqsadli auditoriyaga bog'liq. Maqsadli auditoriyamiz kim? O'quv markazimiz har xil bo'lishi mumkin-ku. Ayol kishilarga, erkak kishilarga, maktab bitiruvchilarga, universitetga kirmoqchi bo'lganlar yoki umuman boshqa kasbni o'rganmoqchi bo'lganlarga birinchi auditoriyani tanlab, keyin ular bilan suhbatlashishimiz kerak. Insight birinchi maqsadni qo'yaylik. Maqsadimiz nima insightdan? Savdoni oshirishmi, brendni tanitishmi? Birinchi maqsaddan. Keyin maqsad tanlagandan keyin o'sha maqsadga yordam beradigan strategiya tuzib, o'sha strategiyani realizatsiyasiga qaysi insight yordam beradi? Va bu tadqiqot orqali qilish kerak. Ya'ni bu savolingizga qandaydir bitta javob yo'qdi. Bu savolga javob berish uchun ichiga kirib o'rganib, keyin javob berish kerak. Faoliyat turim bo'yicha xizmat ko'rsatishda. Mani xizmatimdan foydalanadiganlar asosan yosh katta. Ular tushunadi na Telegramni. Umuman olganda ancha yosh kattalar. Ularga qanaqa o'sha reklamada mani xizmatlarim haqida reklamani qanday tarzda yetkazsam? Aynan nima xizmat? Asosan ustalik xizmat. Bu yerda maqsadli auditoriyani o'rganishimiz kerak. Ularga sizning mahsulotingizni nima uchun sotib olyapti? Jobs to be done degan texnologiya bor. Ya'ni marketologlarning aytishi bo'yicha, umuman jobs to be done teoriyasi bo'yicha biz mahsulotni sotib olmaymiz, biz qanaqadir muammoni yechimini sotib olamiz. Aytaylik, biz mana shu xonaga qanaqadir ramka osib qo'ymoqchimiz. Ramka osib qo'yish uchun nima kerak? Bizga teshik kerak. Teshik qilish uchun drill kerak. Ya'ni biz magazinga borib, pul berib drillni sotib olmaymiz, biz o'sha teshikni sotib olamiz. Va o'sha yerda ham ularni jobs to be done'ni bilish kerak. Sizni servisingiz nima muammoni yechayapti? Ustachilik servisingiz va o'sha muammoni yechimini ko'rsatib bersak, o'shanda kommunikatsiya chiroyliroq bo'ladi. Yana savollar bormi? Biz qurilish yo'nalishi bo'yicha hozir proyekt oldik, ism yo'nalishi bo'yicha o'qish. Hozir qaysi auditoriyalarga ko'proq e'tibor berishimiz kerak-ku shu priborlarimizni yoki mahsulotimizni sotish uchun? Endi nimalar taklif qilsak bo'ladi? Qurilish yo'nalishi bo'yicha? Qurilish aynan santexnik yo'nalishi bo'yicha. Priborlarni sotish bo'yicha. Maqsadli auditoriya haqida informatsiya bormi sizda? O'rganib chiqqanmisiz maqsadli auditoriyani?
Kimler satın alıyordu onu? Kimler şartı? Asasa dükkan egeleri, optobi satıladı. O mesela çetten opkelenedi, zavodtan primi opkelenedi ki Uzbekistan boyunca topşirdiler. Ha, yani siz distribütör taraftan. Ofisyal distribütör ne? Ofisyal distribütör sabar ve bunu B2B satasız. B2B satıladı. Buni nima qilsa bo'ladi? Savolingiz nimadan iborat edi? Qanaqa urg'u bersa bo'ladi? Keyin men bu hozir o'tgan temiz bo'yicha kimlarga ko'proq e'tibor berganimiz yaxshiroq. Insaytlar kimlarga ko'proq berganimiz yaxshiroq. Boyiga trade marketingni chizdik-ku, siz ya'ni men bu yerda aslida chizdik boshidan zanjirni. Men bitta oxirgi odamcha bo'lsa siz mana bu yo'ladasiz, to'g'rimi? Ishlab chiqarish, ishlab chiqarish, avtorik yoda rozinchni. Rozinchda targ'ovat tochka deyiladi. Siz mana bu yo'ladasiz, to'g'rimi? Biz boshidamiz, olib kelamiz, optovni tarqatamiz, keyin rozinchni tarqatamiz. Bo'ldi, bu yo'ladasiz, bu yo'ldan bu yo'lga sotasiz. Tushunarli. Tak, unda sizda maqsadli auditoriya 2ga bo'linyapti. Ya'ni bu iste'molchi bor va xaridor bor. Ularni alohida bo'lmaganmisiz hali? Yo'q, o'shangiz maslahat so'ralmoqchi edi. Ular uchun alohida qilish kerakmi? Bu yerda hozir sizda iste'molchi bu odam bo'yapti, xaridor bu odam bo'yapti, avtovik bo'yapti. To'g'rimi? Avtovik ham bor. Vruznichni odam ham sotib oladi. Mamlaka ham, mamlaka ham sotasiz, to'g'rimi? Qisqa jarayonda sotuvni oshirish uchun bu trade marketing yordam beradi. O'sha boyiga aytgandek, trade marketing anulari, instrumentlari, tam skidkalar qilish, bonus berish, o'sha mahsulotingizga qo'shib yana nima bera olasiz? Biz kak okey ichimlikka kirishki berganmiz-ku, shunga o'xshab nima yana qo'shimcha bera olamiz? Va undan tashqari brendga baribir investitsiya qilishimiz kerak. Oxirgi odamlar aynan bizning mahsulotimizni sotib olish uchun brendni o'ziga investitsiya qilishimiz kerak. Sababi baribir agar ular investitsiya ular tanlamasa brendimizni bular orqali baribir natijaga yeta olmaymiz va brendga investitsiya qilganmiz bizga qo'shimcha qiymat beradi mahsulotimizga. Agar brend taniqli bo'lsa-chi? Unda qanaqa yo'l tutsak bo'ladi? Bozorda uje brendi taniqliligi bor. O'zini nima 4 yil, 5 yildan beri faoliyat yuritadi, hamma ijtimoiy tarmoq qiladi. Unda raqobatchilarni o'rganganmisiz? Yo'q, endi o'rganamiz. 3 ta dona raqobatchisi bor ekan O'zbekiston bo'yicha. Bu yerda raqamli va sifatli tadqiqot olib borishimiz kerak, SWOT analiz qilishimiz kerak. Ularni kuchli taraf, kuchsiz taraflarini va umumiy bozorning necha foizini ular egallagan, necha foizini bizning brendimiz egallagan, o'shanga qarab nima uchun bu ular bu foizni egallagan, qanaqa kommunikatsiyalar qilyapti? Ya'ni SWOTdan tashqari SWOTdan tashqari 4P bo'yicha ham o'rganishimiz kerak. Ularning mahsuloti qanaqa? Ular qanaqa promotion qilyapti? Ular qanaqa reklama qilyapti? Reklama qilayotganda nimalarga e'tibor beryapti? Ular kimga reklama qilyapti? Qayerda reklama qilyapti? Internetdami, SMMdami yoki tashqi reklamadami va hokazo. Mana shu savollarga javob topsak, o'shanda nima qilishimiz tayinroq bo'ladi. Aytaylik, SWOTda bizning eng kuchli tarafimiz nima? Bizning eng kuchli tarafimiz boshqalar bilan bir xil bo'lish kerak emas. Birinchisi, ikkinchisi bizning kuchli tarafimizni boshqalar o'xshatishi juda qiyin bo'lish kerak. Aytaylik, bizning santexnikamiz juda kuchli metaldan ishlab chiqarilgan va buni copy paste qilish uchun, buni qaytarish uchun uje производствода ishlab chiqarishda konkurentlar, raqobatchilar o'zgartirish kiritish kerak. Ya'ni buni qaytarish juda qiyin. Shunga o'xshagan kuchli biz farq tomon topishimiz kerak, kuchli taraf topishimiz kerak. Va o'sha kommunikatsiya topganimizdan keyin insight orqali o'sha kuchli tarafimizga yetkazsak bo'ladi.
Ustoz, qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelib, shu o'quvchilarimiz uchun masterclass o'tib berganingiz uchun rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga ham. Shu Najot ta'lim jamoasi nomidan tashakkurnoma va kichik sovg'alarimiz bor edi. Rahmat. Marketingda insight olish sirlari mavzusidagi masterclass spikeri Xurshid Mahmudovga tashakkurnoma. Rahmat katta ustoz. Sizlarga ham rahmat vaqtingizga ayamay kelganlaringiz uchun. Shuning bilan masterclassimiz yakunlandi. Xohlovchilar bo'lsa birgalikda rasmga tushib olamiz ustoz bilan birga. Hammaga rahmat.